davom etamiz yaqinda jahon banki tomonidan dunyo davlatlarining 2020 ming yigirmanchi yil uchun inson kapitali indeksi e'lon qilindi dunyo aholisining to'qson sakkiz foizi 174 qiladigan bir yuz yetmish to'rtta mamlakat ishtirok etgan mazkur reytingdan ilk marotaba o'zbekistondagi sog'liqni saqlash va ta'lim sohasiga oid ma'lumotlar ham o'rin oldi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasida bo'lib o'tgan onlayn anjuman inson kapitali ikki ming yigirma reytingida o'zbekiston erishgan natijalarga bag'ishlandi xomashyo va uni qayta ishlash bilan uzoqqa borib bo'lmaydi ishlab chiqarishda qo'shimcha qiymat olish uchun ham innovatsiyalar kerak shu bois ilm fan taraqqiyotimizning muhim yo'nalishi va tayanchi bo'ladi eng yaxshi sarmoya esa bu inson kapitaliga yo'naltirilgan sarmoyadir degan edi davlatimiz rahbari o'zbekiston ilk bor inson kapitali reytingidan joy oldi natijalar esa quyidagicha inson kapitalini indeksida o'zbekiston oltmish ikki foizga erishdi mdh davlatlarini e, orasida bizar hozir to'rtinchi o'rinda turibmiz lekin shuni aytish kerakki mana o'zbekiston ilk bor birinchi marta bir yuz yetmish to'rtta davlatni orasida o'zini o'sha o'rnini egalladi iki min o'n to'qqizinchi yil noyabrda o'tkazilgan sinovlarda o'zbekiston tims xalqaro tadqiqotlarida ishtirok etgan undagi natijalar jahon banki tomonidan o'zbekistonda inson kapitali darajasini aniqlashda foydalanilgan agar kelgusi yillarda mamlakatimiz piza va pirls kabi xalqaro tadqiqotlarda muvaffaqiyatli ishtirok etadigan bo'lsa o'zbekistonning inson kapital indeksidagi pozitsiyasini yanada yaxshilash mumkin onlayn anjumanda inson kapital indeksini shakllantirishdagi asosiy ko'rsatkichlardan tortib pandemiyaning ta'limga ta'siri buning natijasida sohada yuz berishi mumkin bo'lgan yo'qotishlar haqida More and better investment in people. pandemiya sharoitida inson kapitaliga sarmoya kiritish masalasi chigal muammoga aylanib qolmoqda dunyo miqyosida koronavirus infeksiyasining birinchi to'lqini tufayli karantin davrida bir milliard uch yuz million nafar bola maktabdan tashqarida ya'ni ta'limdan uzilib qoldi buning natijasida kelib chiqadigan muammolarning oldini olish zarur chunki ta'lim tarbiya har bir davlat taraqqiyotining drayveri hisoblanadi o'zbekiston inson kapitali indeksida ilk bor qatnashib bunday natijani qo'lga kiritgani albatta quvonarli bu avvalo mamlakatda ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan islohot piza va boshqa xalqaro baholash tadqiqotlarida ishtirok etishda o'zbekistonning tayyorgarligi natijasi bo'lsa kerak xalq ta'limi tizimini rivojlantirish konsepsiyasida ikki ming o'ttizinchi yilga kelib o'zbekiston piza tadqiqotlarida jahonning birinchi o'ttizta davlat qatoridan joy olishi ko'zda tutilgan jahonning saksondan ortiq rivojlangan davlatlari ishtirok etadigan piza tadqiqotlari natijalaridan kelib chiqib ham yurtimizning kelgusi rivojlanishiga baho beriladi uzoq muddatga xorijiy investitsiya kiritadigan yirik korxonalar tomonidan ushbu reyting natijalari inobatga olinishdan ushbu jarayon rivojlanib borayotgan mamlakatimiz uchun qay darajada muhim ekanligini anglash mumkin muloqotlarda o'zbekistonning shu kabi xalqaro tadqiqotlarda ishtiroki bilan bog'liq masalalar muhokama etildi